Bom bom, do'mbiram ovoziday bom bom, eshitmaydi malagim. Bom bom. Shumtaga, aka. Ha, aka. Ishlayapsanmi? Ha, nima bo'ldi bunga? Ko'rib berchi, mana yurmay qoldi. Zaryadi bormidi o'zi? Ha, to'laydi, o'zidan o'zi o'chib qoldi. Bitta zubachka olib chiqay bo'lmasa. Hop, hop. Mana. Amaki, men buni yuziga tushunmadim. Erta ustaxonaga borsangiz, dadam ko'rib beradilar. Nima navbati kiringlar? Xo'sh, bo'g'irsog'im, qaysi tishingiz og'riyapti? Ha. Ha, bu tishingiz qurtlab ketibdi-yu, nima qilamiz? Qurtlagan bo'lsa qo'yavering, amaki. Nimaga? Qurtimni davolantirib qo'ya qolaman. To'xtang. Qurtingizni tishi og'riyaptimi yo sizni tishingiz og'riyaptimi?